Barchaga salom. Butun hafta davomida ro'y berayotgan muhim hamda qiziqarli xabarlar bilan e'tiboringizda MTV News dasturi. Sizlar bilan doimgidek boshlovchi Dilafruz. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, bugungi dasturimizni boshladik. O'zbekiston internet tezligini 4 barobar oshirish hamda unga ulanish uchun narxlarni pasaytirish maqsadida tashqi internet kanallariga ulanmoqchi. Internetga ulanish narxlarining nega bunday qimmatligining asosiy sababini bilasizmi? Buning asosiy sababi hozir bizda raqobat muhitining bo'lmaganligi. O'zbekiston bugungi kunda Qozog'iston va Rossiya orqali o'tuvchi shimoliy internet kanallariga qaram. Endi O'zbekiston janubiy yo'nalish, ya'ni Turkmaniston va Eron, Qirg'iziston va Xitoy kanallari masalasini ishlab chiqishmoqda. Tokiodagi auksionda baliq 323 000 dollarga sotildi. Yaponiyada 2018-yilning ilk baliq auksionida 405 kilogramlik tunets balig'i 36 ming yena, ya'ni 323 ming dollarga auksionda baholandi. Auksiondagi baliq Oma tumanidagi portga quyiluvchi Tinch okeani suvlaridan tutilgandi. Odamzodni yo'q qilishga va'da bergan robot Sofiya oyoqqa turdi. Agar esingizda bo'lsa, oldingi ko'rsatuvlarimizda ayol ko'rinishda ishlangan Sofiya laqabli robot haqida hikoya qilgan edik. Endi u oyoqqa turdi. Robot shu paytgacha harakatlanmasdi. Tanasining pastki qismi yo'q edi. Endi u soatiga 1 km tezlikda yuradi va bir qancha raqs harakatlarini bajarmoqda. Sport olamining ajoyib yangiligi. Yaqinda Filippe Koutinyo, ya'ni Liverpulning yarim himoyachisi bo'lmoq futbolist Barselona prezidenti Josep Maria Bartomeu huzurida barcha hujjatlarga imzo chekdi. Shartnomaning amal qilish muddati 2023-yilga qadar rejalashtirilmoqda. Butun hafta davomida ro'y bergan eng so'nggi hamda qiziqarli yangiliklarni e'tiboringizga MTV News dasturi taqdim etdi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarga qadar uchrashguncha salomat bo'ling.